Сіз көріп тұрген Бруклин көпірігіні ең манашу асаси таманыда ташли арка. Бұ адди арка емес. Уж бұ арканы ічіде харби техника нұқтай назардан ва харби стратегия нұқтай назардан ең асаси бункер бар. Уж бұ бункер, агарда ядрови урш босе, манашу ерде адамлар вақтинчалік өз жанларыны сақлап қалышлар мүмкін еді. Уж бұ бункер 2006 ілі тапылген. Бұна адын у бункер тоғырсы хеч қанақа малыматлар йоқ еді. Бұ бункер дейчіде ұшы пайтта көпірап дар-дарманлар, хамда демек құртылген нонлар. Манашу көтті көріпкілі 352 мінті көріпкі тапылгеніді ва қағасыдан қылынген адиалар. O'sha paytda bilasizlarki, 2-chi jahon urushidan keyin va 80-90-yillarda Sovet Ittifoqi hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining o'rtasida sovuq urush bo'lgan va o'sha payt hech kim bilmagan edi, qachon yadroviy urush boshlanib ketishi mumkin. Va bunday bunkerlar, maxsus va maxfiy bunkerlar Nyu-Yorkni va qolaversa Amerika Qo'shma Shtatlarini ko'plab joylarda bo'lgan. Бруклин ko'prigi ochilgandan keyin, ya'ni 6 kun o'tgandan keyin, bu yerda bir ayol sayr qilib yurgan edi va tasodifan o'zini oyog'ini qayirgan holda yiqilib tushgan edi. Va yiqilayotgan paytda ko'prik qulab ketyapti degan gapni aytgan va atrofda panika boshlangan. Odamlar yugurib ketib, bir-birlarini boshlarining ustiga chiqib ketgan. Bu yerda esa juda ham tor zinapoyalar bo'lgan. Natijada 12 odam halok bo'lgan. Бруклин ko'prigida 12 odam halok bo'lgandan keyin bu yerda har xil mish-mishlar paydo bo'lgan, ya'ni ko'prik qulab tushishi mumkin kutilmagan paytda va Nyu-Yorkni hukumatı nima qilishni bilmasdan bu yerda maxsus bir parad o'tkazgan. Ya'ni sirkdan 21 ta fil va 17 ta tuyalarni olib, shu yerdan maxsus bir parad qilishgan va mana shu 21 ta fil va 17 ta tuyalar ko'prikni bu boshdan u boshgacha 1825 qadam o'tib ketishgan va atrofdagi 10 mingta odam chiqib bu jarayonni ko'rishganda etishgan. Endi fillar o'tib ketdi-yu va bu ko'prikka hech narsa bo'lmadimi? Bizga ham hech narsa bo'lmasa kerak deb Manhattandan Brooklynga o'tmoqchi bo'lgan odamlar bemalol bugungi kungacha mana shu ko'prik orqali o'tib turishibdi. Ba'zi bir odamlar bu hayotda yolg'iz o'tib ketishadi. Chunki ular butun hayoti davomida mana shunda ko'priklar emas, devorlar qurishga harakat qilishadi. Станислав Ежелец. Польшалик, сатирик ва ең машхур файлософлардан бири. Құрметті достар, бүгін сіздер билан биргаликда Нью-Йоркни ең чиройли ва ең көзге көрінген ва ең экстраординар көприклардан бири Бруклин Бриджни тарихи ва қолаверса у билан боғлиқ бўлган 7 қизиқарли фактларни кўриб чиқдик. Ушбу видео сизларга ёққан бўлса, битта лайк сизлардан ўргилиб кетсин ва илтимос dislike-lar bilan adashtirib yubormanglar. Bizning kanalimizga agarda obuna bo'lsanglar, demak, har safar yangi video qo'yotgan paytimizda sizlarga bir xushxabar keladi. Shuning uchun ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor, podpisatsiya deb yozilgan yoki subscribe ingliz tilida. Uni shundoqini bosib qo'ysanglar va yonida shunda bir kolokolchik bor, uni ham bosib qo'ysanglar, demak, yangi video chiqayotgan paytda sizlar eng birinchi bo'lib bu to'g'risida xabar olasizlar. Ko'rishganda, ko'rishguncha.